Bugun biz SAT imtihonida judayam ko'p uchraydigan savol turini tez va oson usulda ishlashni o'rganamiz. Bizga grafik berilgan va biz bu grafikning slopini topishimiz kerak. Slop nima? Bizga funksiya berilgan, ya'ni bu funksiyaning formulasi y teng kx plus b va bu formulamizdagi k SAT imtihonida slop deb ataladi. Slop deb ataladi. Nafaqat SAT'da, umuman ingliz tilida slop deb ataladi. Buni ishlash uchun biz istalgan ikkita nuqtani belgilaymiz. Birinchi nuqta 4 minus 4 va ikkinchi nuqtamiz minus 4 va minus 6. Xohlasak, qolgan nuqtalarni ham belgilasak bo'ladi. Bu natijaga ta'sir qilmaydi. Y va x o'zgaruvchilar o'rniga bu nuqtalarni o'rniga qo'yamiz. Birinchisi minus 4k plus b va keyingisi minus 6u 4k plus b. Biz bu funksiyani biridan ikkinchisiga ayirib yuborsak 2 teng 8k, blarimiz qisqarib ketadi va keyin biz k ni topishib shu yerdan k ni topib qo'yamiz. K bizda 1/4 ga teng bo'ladi. Savolimiz javobi ham 1/4. Ko'plab SAT savollarini o'zbek va ingliz tilida ishlash uchun sahifamga obuna bo'ling.